O'g'rini qaydan topamiz endi? Uydan necha pul o'g'irlangan? Yo, pullar turibdi. Nima o'g'irlangan? Uyda hamma sim kartalar olib chiqib ketibdi. Open budget boshlanibdi-da. Bitta ovoz 50 ming so'm. Bitta ovoz 100 ming so'm mana. Qizim, soat nechi bo'ldi? Voy dod, odamlar, yordam beringlar, voy! Hey chol, agar 10 ta ovoz yig'ib bermasang, yozaman. Hammasini yozib oldim. 20 ta yig'masang, men yozaman. Bitta ovoz 100 ming so'm demaymiz. Bitta ovoz 150 ming so'm ham demaymiz. Bitta ovoz 200 ming so'm. Bitta ovoz 200 ming ham demaymiz. Bitta ovoz 500 ming so'm. Effekt qanaqa bo'ladi buni? Olov bo'ladi, qarab turing. Bosing. Bobur Mansurov, komandangiz bilan kelib, bitta bitta ovoz berib ketinglar, 500 dollar beraman. Sizlarni yaxshi ko'raman. O'zi reklamangga 50 ming so'm pul beryapman.